Bu gal man золотистый emas, серебристый tanladim, chunki fotihamda judayam chiroyli qilib berishgandi. Shunga Oyjonga hozir mana shunaqa tanlab набор larimni olib keldim. Qalay? Zo'r. Yoqdimi sizga? Chiroyli. Mana bu Chiroyli. Необычный. Stolga oynali qilsak tagini, Ha, ha? Oyna bo'lsa zo'r, chiroyli turadi. Ana qara, вид ini qara, bu ham chiroyli narsa ekan. Yaxshilab ahamiyat beringlar, buni gullariga qaranglar, ishlanganiga, mana buni qaranglar. Bu yoqda chumchuqlarigacha bor. Judayam chiroyli, zo'r chiqqan, необычный ha? chiqqan. Va bu набор manga qanchaga tushdi? Kommentariyada yozib qoldiringlar. Kim agar точно to'g'ri topgan bo'lsa, kartasiga pul tashlab beramiz. Biza to'yimdan avval Xorazmdagi uyimizga aynan Bogema 002 dan sarpalarimizni qilib ketgandik va bugun yangi uyimizga yangi посуда lar olamiz deb kelib, bogemalarimizni yana Bogema 002 dan Zahra opamdan qildik. Haqiqatdan hech kimda yo'q modellar, вообще judayam выбор zo'r. chiroyli, har qanaqa narxga to'g'ri keladigan богатый bogemalarni aynan Bogema 002 dan topasizlar. Ayniqsa Oyjonga rosa yoqadi bu joy. Bu ham tarafi yoqdida. Qimmat tarafi yoqdi 50 Oyjonga. dollardan 5000 dollargacha bor. Ha, 50 Xohlaganlar dollardan. 50 dollardan 100 dollargacha bu yana o'tadi. 1000 dollardan 5000 dollargacha man shu o'rtalikda o'tirsam bu yana o'taman. O'rtalikda o'tirib, mana zo'ridan tanladilar.